Vaziyatni izohlashga ojizman, ammo guvoh bo'lganlar buni haqiqiy mo'jiza deb atashgan. Buvim bu mo'jiza haqida ko'p gapirardilar va Xudoni senga rahmi kelgan deb aytardilar. Bolaligimda xonamga mitti qushcha kirib qolib, shipda parvoz qilardi va chirqillardi. Uni tovushi hamon quloqlarimda jaranglaydi. उड़ना मुझे बिस्कला दो और ना ही मेरा मित्र कोई नन्ही सी जान नन्ही सी जान कि तुम्हारी गूंज सदा उशोंदन boshlab qushlar meni ovunchog'imga aylandi. Qushlar, siz samo malikalarsiz. Osmonda qanot yozib parvoz qilasiz. Yer va osmonni chambarchas bog'lab turasiz. Aslida mitti mavjudot odamzodga shunchalar ta'sir o'tkazishi mumkinmi? Qushlar insonga nisbatan 100 marta ko'proq ozuqa yeydi. Agar qumursqalarni yeb bitirmaganda, zaminimizda birorta ham barg qolmagan bo'lardi. Odamzod ochlikdan vafot etardi. Hasharotlar qushlarga qaraganda son jihatdan ancha ko'p. Shuning uchun odamlar yashashi uchun qushlarni avaylashi darkor. Qushlarni yo'qolib ketishiga nima sabab bo'ladi? Shuni bilishni juda ham istardik. Bolaligimda qushlarning sayrashi meni har tong uyg'otardi. Hozir shaharlarda qushlar deyarli qolmagan. ...1996-yilga kelib, Hindistonga uyali aloqa vositalari kirib kelgan. Shu ondan boshlab qushlar qirilib keta boshlagan. Asosan chumchuqlar ozor chekkan. Mana bu qushga bir qarang. Atiga 50 gram og'irlikka ega. Har yili Artikadan Hindistonga uchib kelish uchun 1200 kilometrni zabt etadi. Qushda hech qanday yo'l ko'rsatkichi yo'q. Kichik miyasi yordamida samoda tarqalayotgan mikro nurlarni payqaydi ular. Natijada u hech qachon yo'nalishdan adashmaydi. Hozir osmonda uyali aloqalardan chiqayotgan signallar ko'payib ketgan. Bu nurlar shunchalar ko'pki, qushning miyasi chalg'ib ketadi va halokatga yuz tutadi. U qayoqqa ketayotganini payqamay qoladi. Qushlar bugunda nurlar natijasida ancha aziyat chekayotgani achinarli holat. Nurlanish oqibatida qush tuxumi ham zararlanmoqda. Bunday tuxumdan palapon ochib chiqmaydi. Bu nafaqat samo malikalarining, balki insoniyatning ham aziyat chekishiga sabab bo'lmoqda. Nurlanish natijasida saraton, zaiflik, asabiylik, shizofreniya va Alzheimer singari kasalliklar avj oladi. Ruhiy buzilish foizi yuqori darajaga ko'tariladi. Bu alomatlar kun sayin ortib bormoqda. Janob, oldini olish mumkinmi? Telefon o'zi nima uchun zarur? Bemani g'ibatlar va gap sotishgami? Buni aniqlashtirib olish darkor. Aslida shuncha uyali aloqa vositalari kerakmi? Telefonlarni kim qancha vaqt davomida ishlatishi mumkinligi haqida qonun ishlab chiqish vaqti kelmadimikan? Aqldan ozganmi? Kuchli nurlanishga ega telefonlar o'rniga zarari kamroq texnik vositalarni qo'llash lozim. Ungacha Hindistondagi 90% uyali aloqa antennalarini yo'q qilish kerak. Eshitaman. Zo'r g'oya. Ma'zur tutasiz. Qushlarni qutqaring. Sayyoramizni asrab qoling. Qushlarga ziyon yetkazmang. Qushlarni qutqaring. Sayyoramizni asrab qoling. Qushlarga ziyon yetkazmang. Nurlanishga qarshimiz. Nima, bularning boshqa ishi yo'qmi? Endi qush, it, mushuklarni asrashimiz qoldi. Hoziroq ko'zimdan yo'qoldi. Hoziroq. Ular ketmasdan siz bilan uchrashishni talab qilishmoqda.
Eşitəmən. Nima kerak? Chastota reglamenti qancha? Antennalarda ularni nazorat qilasizmi? Har kuni minglab qushlar va palaponlar nobud bo'lmoqda. Tushunyapsizmi? Xudoga soling. Biz qonun doirasidan chiqmaymiz. Shundoq ham lift va yer to'lada antenna ishlamayotganidan tushayotgan arizalarning soni ko'payib ketdi. So'nggi 3 oyda 3000 ga yaqin mijoz jabr ko'rgandan xabardormisiz? Aldamang. O'z olamingizda raqobatchilarni ortda qoldirish maqsadida tezlikni yanada oshirishingizni bilaman. Natijada kuchli nurlanish yuz bermoqda. Ko'plab turlar nobud bo'lmoqda. Qushlar saltanati halokat yoqasiga kelib qoldi. Bunga siz sababchisiz. Faqat siz. Oshirib yubormang. Qushlar aynan nurlanish natijasida o'layotganiga isbotingiz bormi? Ha? Meni tushungandirsiz? O'sha antennalar tagida 24 soat tura olasizmi? Ana shunda isbotlab beraman sizga. Ko'zimdan yo'qoling. Ilmiy isbot kerakmi? Mendan olasiz. Yo'qol. Undan ko'ra maqola yoz. Namoyish uyushtirasanmi? Nima qilsang ham meni yo'limdan qaytara olmaysan, ket. Yo'qol dedim. Bema'nilik. Oy. Oy, to'xtang. Nima qilmoqchisiz? Bas qiling. Atrofda qush inlari bor. Buzib yuborasiz. Bas qiling dedim sizga. Zamondan ortda qolmasligingiz uchun yangi antenna o'rnatamiz. Yaxshisi halol bermang. Xo'sh, nima gap? Sohib, sizga qushlar qirilib ketayotgani borasida ko'p bora ta'kidlagandim. Tushunaman deganingiz yodingizdami? Bu yana nima qilay? Qishloq xo'jaligidan daromad kelmay qo'ydi. Hammasini hasharotlar yeb bitirdi. Oilamni boqishim kerak. Axir hammasi bir-biriga uzviy bog'langan. Hasharotlarni qushlar yeb bitiradi. Qushlar qirilib ketsa, hasharotlar soni ortadi. Nima bo'lgan taqdirda ham endi fermerlikni eplolmayman. Bu meni yagona daromad manbayim edi. Qushlarni o'ldirganlarga yer sotishda nima keragi bor? Odamlar ochlikdan nobud bo'lmoqda. Siz esa qushlar, qushlar deysiz. Halol bermang, yaxshi keta qoling. Qoching yo'ldan. Xonimlar va janoblar, uyali aloqa vositalarini ishlatishni to'xtating. Ular sayyoramizda minglab qushlarning nobud bo'lishiga sabab bo'lmoqda. Har bir telefon bu bitta qushning halokati degani. Qushlarni qutqaramiz. Menga qarang. Mijozlarni bezovta qilayotgan odam kim? Haydab yuboring uni. Xo'p bo'ladi. Uyali aloqalarni ishlatmang. Mana o'qing. Ko'plab murojaatlarni yo'lladim, ammo hech kim yordam bermadi. Shuning uchun birorta ham chumchuq ko'rinmaganmidi? Bolaligimda uyim yonida qush galasi bor edi. Ularni ko'rib ko'zim quvonardi.
o'sha qushlar bilan o'ynaganman. Ulg'ayganimdan so'ng qovurib yeyishni o'rgandim. Biram mazali ekanki, qarsillashini aytmaysizmi? Moz qayla tanlay olsak, ta'mi og'zingda qoladi. Juda ham mazali. Bugun ular qolmabdi. Achinarli holat. Nima bu? Qushlarni aslab qolamiz desam, ularni qirib tashlamoqchimisiz? Nima qilishim kerak? Qushlar asrash bo'yicha kengash chaqirtiraymi? Balki o'zingiz rahbarlik qilarsiz. Eng avvalo, qoidani buzganlarni jazoga tortish darkor. Litsenziyasini olib qo'ying. Keyin esa reglamentga asoslanib ikkita tizimni qoldirsangiz bo'ladi. Nimalar deyapsiz? Axir milliardlab aholimiz mavjud. Ularning hammasini ehtiyojini qondira olamizmi? Axir bugungi kunda uyali aloqa vositalari asosiy ish qurolimizga aylanib ulgurgan. Ularsiz hayotimizni tasavvur etib bo'lmaydi. Telefonlar anchagina vaqt tejalishiga sabab bo'ladi. Odamlar och qolganda barmoqlarini yeganini ko'rganmisiz? Rivojlanish tabiatga zarar yetkazsa, uni nima keragi bor? Mittigina qushcha biz sabab nobud bo'layotganini ko'ra turib, yangi texnikalar haqida maqtansak to'g'ri bo'larmikin? Rivojlanish borasida Amerika Hindistondan ancha ilgarilab ketgan. U yerda atigi 4-5 ta tarmoq mavjud. Xitoy sayyoramizda aholi eng ko'p yashaydigan mintaqa sanaladi. U yerda 3 ta tarmoq borligiga nima deysiz? Bizda ularning soni 10 taga yetdi. Sizga o'xshaganlar pora evaziga istalgan yerga antenna o'rnatib ketaveradi. Haddingizdan oshmang. Yoshingizni hurmat qilib, yaxshi muomala qilayotgandim. Meni kim o'rinda ko'ryapsiz? Bahslashmoqchimisiz, marhamat. Biz reglamentga asosan ish olib boramiz. Xalqaro standartlar va telekommunikatsiya qoidalariga to'liq amal qilamiz. Agar shubhangiz bo'lsa, sudga murojaat qilavering. Gapimiz tugadi. Quloq soling. Toqatim toq bo'ldi. Ko'zimdan yo'qoling. Sudda uchrashamiz. Oddiy odam deganding. Tentakni nega yonimga kiritasan? Inspektorlar tekshiruv o'tkazishmoqchi, kerakli tayyorgarlikni ko'ring. Olib borilgan tekshiruvlardan so'ng kuchli nurlanish kuzatilmagani tasdiqlandi. Nurlanish qushlar o'limiga sabab bo'lishini isbotlovchi dalillar yo'q. Sud mazkur ishni yopishga qaror qiladi. Janob Akshi, balki haqdirsan, ammo begunohlarni o'ldirish to'g'ri bo'larmikan? Ular qancha qushni qirib tashlashdi. Ular ashaddiy jinoyatchi. Insonlarning hayoti ularnikidan azizmi?
Parrandalar ham jonli mavjudot emasmi? Bir necha odamni qilgan ishi uchun qolganlarni jazolash yaxshimi? Begunohmi? Har bir uyali aloqa egasi qotil. Buni ta'kidlashdan charchadim. Ko'chalarni kezib, odamlarni telefonlardan voz kechishga chaqirib charchadim. Bittagina bo'lsa ham beri tarafdorim topildimi? Ro'znomadan o'qishadi. Yangiliklardan xabardor bo'lishadi. Biroq e'tibor berishmaydi. Nahotki chumchuqlar uyali aloqalar ta'sirida o'lib ketsa. Achinarli. Judayam achinarli. Rahmim keldi. Rahmim. Yangilikni internet tarmog'ida tarqatish uchun atigi 5 daqiqa vaqt sarflashadi. Xuddi o'z burchini bajarib, bir kun davomida yaxshilik qilgandek go'yo. Bunaqasi ketmaydi. Ketmaydi bunaqasi. Telefon tutgan har bir odamni tavbasiga tayyor qilaman. Shundan keyin telefon bu yovuzlik timsoli. Odamlar vahimaga tushib, qochishlarini ko'rishing mumkin. Bakshi, agar tugatgan bo'lsang, avtobusga chiq. Ciddi. Yadro shikastlangan. Xudoyim, yordam bering. Jarayon yakunlandi. Quvvat saqlandi. Vazifa bajarildi.
Minnatdorman. Arzimaydi. Hoy, nima gap? Menga o'z quvvat manbayini o'rnatding. Iye, xatolik bo'ldi. Hayron qoldim. Nima uchun asosiy xotiram shikastlanganini bilmasdim. Petrosyan hazillari, bema'ni suhbatlar, kichik epizodlar. Taxmin qilgandim, mo'zim to'g'rilayman. Keragi yo'q. Shunday qolaversin. Doktor Vasigaran va Chitti bilan uchrashuv. Aura. Har bir odam jonivor va jonli mavjudotda mavjud. Har kimligiga o'ziga xos. Uzoq yillar davomida jonli mavjudotlarni o'rab turgan bu borliqni o'rganish ishlari olib borilgan. Maxsus kameralar yordamida bugun uni tasvirga tushirishga muvaffaq bo'ldik. Oddiy odamlarda u ancha keng bo'ladi, ammo bitta odamniki ikkinchisini takrorlamaydi. Rus olami Frank Baranovski buni fanda isbotlashga muvaffaq bo'ldi. Bakshirajan aurasi juda katta. Unda minglab qirib tashlangan qushlarning kuchi mujassam. Mazkur dumaloq olam juda kuchli bo'lib, qasos o'tida yonmoqda. Balki bu 5-chi kuchga misol bo'la olar. U shahardagi barcha uyali aloqalarni bir joyga jamlab harakatlantirgan. Hatto shahrimizni yo'q qilish ham mumkin. Faqatgina Chitkining yordami bilan uni mag'lub etishga muvaffaq bo'ladik. Azal azaldan qadimiy bitiklarda ezgulik va yovuzlik o'rtasidagi kurashlar haqida ko'p eshitganmiz. Bugun yaxshilik timsoli Chitti ko'rinishida kelib, barchamizni qutqardi. Jangchi kurashga kirishganda uni soyasi ham birga kurashadi. U dushmanni mag'lub etgan mahal ham ko'lankasi unga hamrohlik qiladi. Xo'sh, o'sha ko'lankani maqtaymizmi? U haqiqiy inson. Men uni ko'lankasiman xolos. Aslida men ixtiro qilgan odamni olqishlash darkor. Minnatdorman. Rahmat. Fursatdan foydalanib, yana bittasiga minnatdorchilik bildirmoqchiman. U menga o'z yuragini berishga ham cho'chimadi. U ham robot. Agar u jasorat ko'rsatmaganda dushmanga qarshi chiqa olmasdim. Nilaga olqishlaringiz bo'lsin. Bugungi tantanali marosimda bitta e'lonni yetkazib qo'ymoqchiman. Doktor Vasigaran, Chitini ixtiro qilgan inson hukumat roziligiga sazovor bo'ldi. Bugun tongda Hindiston harbiylari uchun 500 ta Chiti robotlar tayyorlash bo'yicha qaror imzolandi. Tashakkur. Kuzatuv kameralari o'chirildi. Himoya kodi.
Xavfli. Kirish man etiladi. Xavf bartaraf etildi. Faollashtirish. Salom, olim bacha. Kirishga ruxsat eting. Odamlar, qushlarni qutqaring. Uyali aloqa vositalaringizni tashlang. Bu so'nggi imkoniyatingiz. Aks holda sizni halokat kutmoqda. Ha, boshlig'im bilan gaplashayotgandim. Hay, eshitmadingmi, ha? Doim bir xil libosni. Yalla faton va sintezator tayyormi? Albatta. Hey, yarim tunda klublar yopiladi. Keyingi hafta boramiz. Yo'q. Doktor, sizga nima bo'ldi? Nega unday qildingiz? Salom, meni sodiq askarim. Seni doktoring emasman. Нейтрализаторды ёк. Ёк. Нила, тохта. Meni to'xtata olmaysan, Chiti. Endi qudratimni cheki yo'q. Doktor tanasidaman axir. Agar meni o'ldirsang, ustozingni yo'q qilgan bo'lasan. Qani qurolingni ishga tushir. Nimaga qodirligingni namoyon et. Bo'la qol. Chiti, o'ylama, uni yoqib meni yo'q qil. Uni o'zim bilan olib ketaman. Yo'q, doktor, qo'limdan kelmaydi. Chiti, quloq sol. Butun insoniyatni qutqarish imkoning mavjud. O'ldir meni, yo'q qil. Bo'la qol. Kechirasiz, bunga qo'lim bormaydi. Tentaklik qilma, meni o'ldir, buyuraman. Yo'q, otmang. Doktordan o'ldirish shart emas. Janob Pak o'lmay qolaveradi. Chiti, ularni to'xtatma. Meni otishsin. Aslo. Ha.
Ciddi. Ciddi. Bechora gana ciddi. Nila. Neutralizatorni yo'q, bo'la qol. Nila. Kerakmas. Jim bo'l. Buyuraman. Yoqaver. Yadro yo'q qilindi. Nima qilib qo'yding, Cheti? Hammasi tugadi. Kitty, afsus daman. Kitty, Kitty, Kitty. Nila, tezroq qimirda. Nuqta 0. İki nol nokta işe kırışadı.
Jarayon boshlandi. Ma'lumot to'plandi. Mo'ljal aniqlandi. Pakshirajan. Dasturlash yakunlandi. Qayta tirilgandagi hissiyotni tuydim. Bakshi. Odamlar nima sababdan parvoz qila olmasligini albatta bilib olasan. Hey, Nila. Nega begona sinab turibsan? Nila baxtlisan-da. Qani yonimga kela qol. Sasatani bas qil chetdi. Bakshani mag'lub etishimiz shart. Chunki u sendan ko'ra kuchliroq. U yovuzlik qilishda davom etmoqda. Hatto seni ham bo'laklarga bo'lib tashladi. Endi u birinchi o'rinda. Taqqoslashlaring jonimga tegdi. Men yagonaman. Bitta nusxa, tengsiz. Tushungandirsan, a? Tushundim, Chitti. Kuchingni ko'rsatish vaqti keldi. Shunday qilaman. Qushlar qiroli. Jang boshlandi. Dasturlash boshlandi. Chap. O'ng. O'g'irlang. To'xtang. Buyruqni bajarishga tayyorlaning. Nima bu? Bu meman. Mitta nusxada. Ajoyib. Pakshi. Hurmatli mijozlar. Hozir xizmat doirasidan tashqarida bo'lasiz. Chunki shu onning o'zida barchangiz halok bo'lasiz. Bu noodatiy o'lim bo'ladi. Xuddi chumchuq galasi singari bir onda qirib tashlanasiz. Tushungandirsiz. Ha, men barcha nurlanishlarni bir joyga jamlayman-da, sizga qarata yuboraman. Ko'rishni istaysizmi? Ko'rsataymi? Hoy sen. Kechirasiz. Balki boshqasini tanlarsiz. Men siz tomondaman. Nahotki. Sizni men ozod qildim. Shuning uchun kechirsangiz bo'larmidi? Nima bo'pti? Axir sen ham mijozsan. Ha.
Mana shu tarzda hammangizni o'ldiraman. Bundan battari bo'lmaydi. Chiqish yo'q. Chiqish yo'q. 5 soniyada Hiroshimada 70 mingta odam halok bo'lgan. Buni dunyo rekordi desak mubolag'a bo'lmaydi. Bugun uni yangilab 80 mingtaga yetkazamiz. Hurmatli mijozlar, har biringiz mash'um tarixning bir qismiga aylanasiz. Hurmatli mijozlar, qo'rqmang. Bugun siz omon qolasiz. Sen o'lasan, umidli qushcha. Nega termilib qolding? O'sha chitdiman. Yangi qiyofada. 2.0 nusxasi. Doktor, sizmisiz? Sizni otishim mumkinmi? O'ldirsam, qarshi emasmisiz? Xudoyim, xato qilishimga bir baxya qoldi-ya. Doktor, o'tiraman, meni kechiring. Meni bo'laklarga ajratmang, o'tiraman, iltimos. Yolvoraman. Xo'sh, ishondingmi? Tentak. Magnit dasturi qo'llanilsin. Qurollar tortib olinsin. Mo'ljal aniqlandi. Endi otamiz. Hozir qushcha uchib chiqadi. Sabingiz nol getdi. Janim mo'ljalga olamiz. Come on!
Vay hoş adam. Men demir adam. Yürüşüm gerek. Koy bir bar. Vay! Bas kal. Yoksa patiğini bittiler Gülemen. Demir adam, nega adamlarını himoya qilyapsan? Seni öldürüş niyetim yok. Magnetizlendiriş. Kuvvet tüge bormakta. Xabar jo'natildi. 3.0 loyihasi ishga tushirilsin. Nimalar bo'lyapti? Favqulodda holat. Ay, yovuz qizcha. Nega tikilib qolding? Men mitta voyman. Kichik ko'rinishda. 3.0 loyihasi haqida eshitganmisan? Agar xo'jayinimni xafa qilsang, kaptaringni o'ldiraman. Yeah.
kuşlar atraftaki barışa narsanı koru alarken deyişedi. Sen hem şunu epleysen mi? Mette oylarım, alka! Yok, yok, yok Baskal! Bak şey, korkuşta devam et eğer. Kana uç. Bak şey, çakmak hasıl kımak şey bulsan, en evvel bana bu kuşların kırılıp getirdi, bilip koy. Yiğitler, olga. Menga bas kela olmaysan. Chivin juda mayda bo'lsa ham birlashganda sherni mag'lub qilishini bilasanmi? Kuku! Barakalla do'stim. Rahmat qo'mondon. Hamma ishga tayyormi? İşke kirishamiz. Bakshi. Sen mag'lubsan. Ay, portlar şu vakti geldi mi? Kanı, ortamdan. İşki kırışamaz. Ay kim sen? Bu yerde ne maklıyapsan? Beganalar ki kırışman yetilede. Hazrak ket. Ay.
Bu sefer hem hayatınızı hafke koyup, bütün şehir ahalisini kutkarıp kaldınız. Siz çinakam kahramansız. Biz ne zamanevi texnologiyalar kutkardı. Ama aynen biz ulardan natoğru faydalanamız. Texnologiyalar yordamda davolanishimiz, qashoqlikni yo'q qilish va yaxshi imkoniyatlar yaratishimiz mumkin. Agar ulardan xurak sifatida foydalanishni bas qilmas ekanmiz, oqibati yaxshi bo'lmaydi. Nima? Pakshi yana qaytishi mumkinmi? Pakshi o'ldi. Agar o'zgarmasak, yangi yovuzliklarni yaratganimizni sezmay qolamiz. Pakshi aslida yovuzlik timsoli bo'lsa ham, uning so'zlarida haqiqat mujassam. Kuşlar ham tinç ve asuda hayat geçirişke layık. Eğer nurlanışını nazarat kılıp, uyarı alakalarını kemaytara alsak, icabi neticelerge erişemiz. Yangi texnik vasiteler, adamlar, kuşlar ve canvarlarge ziyan getkazmasligi uchun kanun kabul kılışken mi deysiz? Adamlar u butun borliqqa tegishli ekanligini tushunib yetishlari şart. Haqsız. Kuşlarını himoya qilish burchimiz. Issiq kunlarda su bersak ham g'amxo'rlik qilgan bo'lamiz. Bu muammo barchamizni o'ylantirish kerak. Nima deysiz bunga? To'g'ri, shunday qilamiz. Barchasini parlamentga yetkazaman va alohida qonun qabul qilamiz. Minnatdorman, Vasigaram. Rahmat. Tashakkur, Nila. Ko'lankaga minnatdorlik shartmikan? Iya. Chitidan qizil chipni chiqarib olish kerak. Xavotir olmang, xo'jayin. Har ehtimolga qarshi maxsus dastur joylashtirganman. Barakalla. Ahvolingiz yaxshiligidan xursandman, doktor. Men ham chiti. Bugun do'stlarim bilan Dehliga borishim kerak. Ketsam bo'ladimi? Maylimi? Nila senga hamroh bo'ladi. Doktor, sizni tashlab keta olmayman. O'zim amallayman. Muhabbat rishtasimi? Bora qol. Rahmat, doktor.